Qarada so'ng yana. Qara. Polvonlar g'ayrat qilamiz. 12-marra bitta sarka bilan davom etyapti. Bilmayman nima berib nima qiladi. Qaranglar mana. Bunaqa. O'tirganlarga mushat qilmay sal chakka turinglar. Mana olyapti. Bo'ldi. Ushlab turaver. Faqat ostdan. Ha. Siznikimi? Sizniki bo'lsa bo'ldi. Polvonlar g'ayrat qilamiz. Bitta sarikka olasan polvon g'ayrat qil. Voy, yetmagan shuda. Bitta sarka olasan polvon g'ayrat qil. Jo'rabek ko'rak adashmasam, g'ayrat qilasan Jo'rabek ko'rak. Qaytarib sot, qaytarib sot. Jo'rabek ko'rak. Bir sarka olasan polvon g'ayrat qil. G'ayrat qilamiz polvonlar. Qara yordam beray, turg'iz. Turg'iz otdi, turg'iz otdi. Chopmasin, chopmasin. Otni turg'iz, chopma, chopma, chopma polvonlar, chopma, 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 uloq bilan ishing bo'lmasin. Uloq bilan ishing bo'lmasin. Chopma, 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 teginma, teginma, uloqqa teginma, chopma, chopma, chopma. Jo'rabek ko'rak otni minib kel chortoqqa. Jo'rabek ko'rak. Otni minib chortoqqa kel. Oborib tasha, bir sarka 200 ming so'm pul deb oborib tasha. 200 ming qo'shilmas ekan. O'lmas polvon, qayerdasan seni muxlislaring so'rayapti Chortoqda. O'lmas polvon. Jo'rabek ko'rak hayda. Jo'rabek ko'rakka shovqin beringlar. Olti ming qotdi. Bir sarka 200 ming pul olasan polvon g'ayrat qil. Mototsikl bilan quvib ketdi-ku. Mototsikl bilan quvib ketyapti. Polvonlar g'ayrat qilamiz. Bir sarka 200 ming pul olasan polvon g'ayrat qil. Ha, sizga. Qaytarib sot, qaytarib sot. Polvon g'ayrat qilasan. Qara, qara. Teginma, teginma, teginma bo'ldi, chopma, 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 chopma. Chopma, teginma. Teginma. Teginma, tushgan yo'qmi yo'ldosh? To'xta. Ya to'xtamay aytilgan odam bor. Ya nima meni qo'limizni ko'tarib sovundan chiqdi. Ya aytilgan odam bor, men sizdan so'ramayman. Ya. Yo'ldosh nima bo'ldi? Tashqaridami? Bo'ldi, so'm emas. Ye. Aytilgan odam bor bu yerda. Texnika hayda. Yo'q, yo'q. O'lmas, qayerdasan? O'lmas seni chaqiryapti. O'lmas. O'lmas polvon. Ot ko'rinmay qoldi-ku. Qochib ketdi. Qorong'i ketdi. Qorong'iga qarab poyton. Mototsikl orqa. Polvonlar, g'ayrat qilamiz. Ko'ryapmanmi? Polvonlar, g'ayrat qilamiz. Bir sarka 200 ming so'm olib tasha. Qayta chopiladi. Ket. Bugungi to'yimizni 12 marrasi, qayta chopiladi. Bir sarka 200 ming so'm pul olasan, polvon, g'ayratda. Vallahi men chorlar kelyapti. Polvonlar, g'ayrat qilamiz. Semizga berek, semizkalar bor. Og'ir bo'lishar. Mana to'xani endi yo'q. Ha, ana qorong'iga kirib ketdi. Endi uni ushlash ham qiyin. Sarkani ustinikimi? Sarkani ber. Buni ber. Men qo'limda emas. Polvonlar, g'ayrat qilamiz. Bir sarka 200 ming pul olasan, polvon, g'ayrat qil. Besh. G'ayrat qilamiz, polvonlar. Bir sarka 200 ming, qaytarib sol. Qaytarib sol. Qaytarib sol. Oqqush, oqqush, oqqush. Yana bir qaytarib sol. Sol. Tashami? Tasha deydi. Oqqush ko'rdingmi? Ha, ko'rdingmi? Voy deb dahshat ko'rding. Oq mechitdan Ulug'bek motoristi oq qushi bilan bir sarka 200 mingga halolladi mana. Changib ketasiz-ku, oshiqmayapti. Boya ot ushladimikan, ey? Ha? Ushladimikan boya otni? Ne buni qiyin ushlashi. Abdusayidov Azamat tomonidan ham 50 ming qo'shon keldi mana, omon bo'lsin qo'shon qo'shganlar. Bir tuya ko'rpa 200 ming pul olasan, polvon, g'ayrat qil. Javohir. Javohir, yo'qsa ekan ko'rmadingmi? Polvonlar, g'ayrat qilamiz. Tushaman ey. Bir tuya ko'rpa 200 ming pul olasan, polvon, g'ayrat qil. Ushlab turib berasan hozir. Tushirib turaymi? Ozod polvon. Ber. Marhum Toshtemir akamizni Sangzor laqabli oti bilan Ozod polvon kelyapti mana.